bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah alhamdulillah aromil alamin va assalotu vassalom alaraulhiimuhammalhv ammobad bugungi ko'rsatuvimizda ne'matlarning qadriga yetish va ne'matlarga noshkurlik qilmaslik to'g'risida gapirar ekanmiz alloh subhanahu taala inson zotini yer yuzida eng sharafli eng aziz eng oliy darajadagi maxluqot qilib yaratdi yer bilan osmonni orasidagi barcha narsalarni insonning manfaati uchun yaratdi ana shu insonning manfaati uchun yaratilgan ne'matlardan to'g'ri foydalangan holda alloh subhanahu taala inom etgan aqlimizni to'g'ri yo'nalishda ishlatmoqligimiz lozimdir mana shu aqlimizni to'g'ri yo'nalishda ishlatadigan bo'lsak alloh subhanaa taolo inom etgan ne'matlarni qadriga yetib uni shukronasiga shukronasini doimiy ravishda işte keltirgan bo'lamiz alloh subhanaa taolo qur'oni karimda shunday marhamat qilib aytadiki astayzbillah bergan ne'matimga shukur qilsang ne'matimni ziyoda qilib boraveraman agarda ne'matimga noshukurlik ya'ni kufrona ne'mat qilsang bilib qo'yginki azobim qattiqdir deb alloh subhanava taolo kalomida marhamat qildi biz mana shunday ne'matlarga tinchlik ne'mati xotirjamlik ne'mati mana shu ne'matlarni qadriga yetib doimiy ravishda uni shukronasini keltirib amalimizda ham bajarmog'ligimiz lozimdir insonni oltita narsasiga tajovuz qilish mumkin emas bu ne'matlarga noshukurlik bo'ladi ya'niki birinchisi insonni jismiga tajovuz qilish mumkin emas bu qat'iyan taqiqlangan amal hisoblanadi inson shunchalik aziz shunchalik oliy sharafli mavjudot ekan uni jismiga turli xil shakllar kiritish yoki bo'lmasa u insonni badaniga turli xil rasmlarni chizish yoki bo'lmasa insonni badaniga biron shikast yetkazish qat'iyan taqiqlangan ikkinchisi insonni siha salomatligiga putur yetkazadigan amallarni qilmaslik kerak bu qat'iyan taqiqlangan hisoblanadi ya'niki insonni siha salomatligi oliy ne'mat hisoblanadi siha salomat ekan inson barcha amallarini mukammal ado etishiga sababchi bo'ladi ana shu siha salomatlikni qadriga yetmoqlik lozimdir rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarida shunday marhamat qilib aytganlarki ummatlarim ikki narsani qadriga yetmaydi deganlar birinchisi tinchlikni qadriga yetmaydi ikkinchisi sihat salomatlikni qadriga yetmaydi deganlar mana shu ikkalasi inson uchun eng oliy ne'mat eng fazilatli ne'mat eng buyuk ne'mat hisoblanadi bu ne'matlarga noshkurlik qilib inson sihat salomatligini yo'qotadigan turli xil iste'moli harom qilingan narsalarni iste'mol qilishlik yoki bo'lmasa insonni sah' salomatligiga putur yetkazadigan turli xil amallarni qilishlik qat'iyan taqiqlangan hisoblanadi uchinchisi insonni nasl nasabiga ham putur yetkazish mumkin emas narsa insonni nasl nasabini poklash uchun alloh subhanava taolo nikohni joriy qildi nikoh bilan insonni nasl nasabi poklanishiga va mana shuni e, kelajak avlodlarini barkamol avlod bo'lishiga ilmli ma'rifatli elini sevadigan vatanini sevadigan yurtini sevadigan inson bo'lib voyaga yetishligiga nasl nasabni katta xizmati bo'ladi shuning uchun nasl nasabga alohida e'tibor qaratmoq'lik lozim bo'ladi to'rtinchisi insonni dini diniy diyonatiga putur yetkazish mumkin emas insonni dini diniy diyonati bo'ladigan bo'lsa albatta gunoh bilan savobni halol bilan haromni ajratib yashaydi va mana shu inson barkamol avlod bo'lib voyaga yetishligiga sababchi bo'ladi va mana shu inson ilmli ma'rifatli bo'lib olloh subhanala taoloni taniydigan payg'ambarini taniydigan diniy diyonatini ko'rsatgan ko'rsatmalarga amal qiladigan inson bo'lib umr guzoronlik qilishiga sababchi bo'ladi beshinchisi insonni obro'yiga shaniga putur yetkazmaslik kerak bu insonni sha'niga insonni obro'yiga putur yetkazadigan turli xil g'iybat turli xil chaqimchiliklar turli xil baxilliklar turli xil ko'rolmaslik illatlarini qilishlik bu noshkurlik hisoblanadi ya'niki alloh subhanaa taolo inom etgan ne'matga noshkurlik hisoblanadi shuning uchun ham insonni obro'yiga shaniga hech qachon putur yetkazadigan gap so'zlardan yiroq bo'lib yashamoq'ligimiz lozim bo'ladi keyingisi insonni mol mulkiga tajovuz qilmaslik kerak insonni mol mulki qanday bo'lishidan qat'iy nazar ikkinchi bir insonni tomonidan mol mulkiga putur yetkazadigan ishlarni amallarni amalga bajarishlik bu qat'iyan taqiqlangan hisoblanadi albatta mana shu insonni jismiga sah' salomatligiga diniy diyonatiga nasl nasabiga obro'yiga sha'niga mol mulkiga tajovuz qilishlik qat'iyan taqiqlangan ekan bu inson mana shu oliy ne'matlarni doimiy avaylab asrash va doimiy ravishda işte alloh subhana va ta taoloning amriga itoat qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatgan ko'rsatmalarini hayotimizda andoza qilib namuna qilib shakllantiradigan bo'lsak albatta dunyoda ko'plab yaxshi amallarni qilishimizga umrimizni chiroyli amallar bilan bezab borishimizga va o'zimizdan chiroyli e, iz qoldirishimizga sababchi bo'ladi va mana shu chiroyli e, izlar bilan inson dunyodan o'tib ketgan taqdirda ham insonni yaxshilik bilan nomini na, esga oladi agarda turli xil jinoyat ko'chalariga kirib bu ne'matlarni qadriga yetmasdan turib noshkurlik qilib jinoyat ko'chalarini ochadigan amallarni qiladigan bo'lsak gunoh amallarni qiladigan bo'lsak albatta insonni nomi u yaxshilik bilan tilga olinmaydi va u insonni ketidan rahmat degan nom bilan zikr qilinmaydi shuning uchun doimiy ravishda işte, yosh avlodlarga ham atrofimizdagi insonlarga ham bu ne'matlarni qadriga yetish va bu ne'matlardan to'g'ri foydalanish aqlimiz bilan fikr qilgan holatda to'g'ri foydalanadigan bo'lsak albatta shukronamiz ziyoda bo'lib boraveradi alloh subhanaa taolo mana shunday ne'matlarni ham bardavom bo'lishiga sababchi bo'ladi alloh subhanaa taolo inom etgan ne'matlarni qadriga yetaylik maa bu doimiy ravishda bu narsani shukronasini keltiraylik va yosh avlodlarga bu narsalarni ularning ongiga singdirishi uchun doimiy ravishda harakatda bo'lmoq'ligimiz lozim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh